Трансляція вашого місця Енгельберг. Спортхолл сарайы Elnur Abduraimovni kutib oladi. 60 kg vazn toifasida O'zbekiston terma jamoasi vakili. Otar Eranasyanga qarshi kurash olib boradi u gruziyalik bokschiga qarshi. Do'stlar, bugun 9 ta bokschimizning janglari rejalashtirilgan edi. 5 tasi nihoyasiga yetdi. 4 ta jangchimiz yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Juda ham yaxshi tempda ketyapmiz, ko'z tegmasin. Bo'shashmaslik kerak muhimi. Mana endi navbatdagi bokschimiz 60 kg'da juda ham ishonamiz unga. Elnur Abduraimov ekranlaringizda. Elnur Abduraimov albatta yuzimizni yorug' qilish kerak. Eng birinchi navbatda o'zi orzusi sari yaqinlashishi kerak. Anchadan beri u yirik turnirda g'olib chiqishni o'z oldiga maqsad qilgan. Bu safargi mana jahon birinchiligida shunday imkoniyati bor. Avvalgi Dohada o'tkazilgan jahon chempionatida Elnur 2015-yilda bronza medalini qo'lga kiritgan edi. Hozir agar g'alabaga erishadigan bo'lsa, bronzani kamida ta'minlaydi, ammo keyinchalik oltin uchun kurashishga ham imkoniyati qoladi. Elnur ko'k formada kuchli raqib bilan to'qnash kelyapti. Gruziyalik Otar Eranasyan bu bosqichgacha kuchli bokschilar ustidan g'alabaga erishdi. Elvin Finch esa jang referisi. Ancha o'z ruhiyatini joyiga keltirib olib Otar jangga kirishyapti, ammo bizning e'tiborimiz Abduraimovga qaratiladi. Uning texnikasiga, uning tezligiga, uning zarbasi kuchiga. Almashib olishdi sovg'alar bilan. Jang boshida Elnur va Otar. Elnur chap qo'l oldinga chiqarilgan. Aniqroq chap qo'li bilan boshlayapti ishlashni, lekin joylashuvi o'ng qo'lning oldinga chiqishini ko'rsatib turibdi. Yaxshi zarba. Endi bu nokdaun emas, biroz noto'g'ri qadam tashlab qoldi O'tar. Birinchi raundning o'zida klinch, chunki masofani qisqartiryapti gruziyalik bokschi. Abduraimov tashabbusni oshirib borishga harakat qilyapti, lekin hozir o'tkazib yubordi zarbani. O'tar yopilib olib himoyani yaxshi ushlayapti. Elnurning bitta ikkita zarbalari o'tyapti-yu, umumiy zarbalari to'pni himoyaga to'g'ri kelyapti. Elnurning yuzida yengil jarohat izi ko'rindi. Yengil deb umid qilamiz. Otar Eranasyan 1993-yilda tug'ilgan, Tbilisi shahridan. Yevropa miqyosidagi ko'plab turnirlar g'olib va sovrindori bo'ldi. Lekin Xitoy chempionati g'olibi emas. Jahon chempionatida o'zini ancha erkin his etyapti. Dastlabki bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tdi. Mana endi chorak final. Gong yangradi, lekin nariga ringda bizda kurash davom etadi. Elnur ko'rinib turibdi, birinchi raundga xotirjam taktika tanlagan. Lekin bu narsani yo'qotish kerak. Chunki raqib keskin ishlayapti birinchi raundning o'zida. Thank you.
qisqa tanbeh berdi hozir. Referi muammosi yo'q, tezda jang davom etadi. Bo'ldi. Birinchi raund tugadi. Lekin mana shu birinchi raund biz uchun ancha og'ir kechdi. Otar Eranasyan juda katta ishtiyoq bilan o'tkazdi birinchi raundni. Bitta narsa, uning tempi yetarmikan oxirgacha? Oldida distansiya yaqinda bo'la olmayapsa, bir shak nazar qil, keldi, oyog'ingda chiqib bo'ldi. Shu paytgacha O'zbekiston terma jamoasi bokschilari birinchi raundlarni faol o'tkazishgandi. Bu safar birinchi raund raqibimiz tomonidan faol o'tkazildi. Elnur esa burilish yasashi kerak. Yaxshi boshladi. Bitta ikkita seriya bilan boshlab oldi. Tanaga hujum, ammo O'tar ham faol. To'xtashni o'ylamayapti. Tempni tushirishni xohlamayapti. Kuchi bor ekan, jismoniy tayyorgarligi bor ekan. Demak, bu holatni yengib o'tish kerak Elnur Abduraimov. Beldan past qismiga urdi hozir O'tar. Beldan past qismiga urdi. Ref ko'rmadi. Bunga e'tibor qaratmasdan Abduraimov o'z ishini davom etirish kerak. Hozir mana yaqinlashib oldi. Boks tili bilan aytganda ular telefon butkasi ichiga kirib olib jang olib borayotgandek bir-biriga zich joylashib olishgan edi. Masofaga qochdi Elnur. Menimcha masofa unga yaxshiroq. Chunki yaqinlashganda O'tar uning zonasi ekanligini ko'rsatyapti. Yaxshi ko'rar ekan va yaxshi bajarar ekan mana shu yaqin zich joylashgan holatdagi jangni. Yana yaqinlashib, yana zarba bera olyapti O'tar. Elnur uning ssenariysiga bo'ysunmasligi kerak, qochish kerak iloji boricha uzoqroq. Qaysi ma'noda qochish? Zich jangi emas, o'rta masofaga joylashib olib, shu masofani nazorat qilib borish. Mana hozir qarang, mana o'rta masofa va Elnur ustunlikni olyapti. Yaqinlashdimi, O'tar ustunlikni olyapti. O'zining mana shu kurash, turtish, ushlash, bog'lash kabi uslublarini O'tar yaxshi bajaryapti. Elnur esa bunday biroz qoidabuzarliklar bilan ishlashga o'rganmagan. Elnur tartibli bokschi. Mana o'rta masofa Elnurniki. O'rtaga chiqdimi darhol ustunlik bo'lyapti. Tushunyapman. O'tar yaqinlashyapti va bog'layapti uni. Qo'li bilan ushlab olib, masofada turishga, yaqin masofada zich turishga majbur etyapti. Elnur. Tushunib turibmiz hammasini. Raqib juda ham bir maqsadidan qolishmaydigan, to'xtamaydigan, energiyasi tugamaydigan bokschi. Вот так, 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 в
bağlap Eshitdingiz-a menimcha juda aniq ko'rsatmalar berildi rostdan ham. Hakamga murojaat har qilib buni o'tar Ernesanning provokatsiyalariga qarash kerak emas, o'zining ishini qilish kerak. Bog'lanib qolish kerak emas. Uzoq masofada Elnur Abduraimovning texnikasi yaxshiroq. Bu narsa yaqqol ko'zga tashlanyapti mana. Mana qarang, mana shunday tarzda burchaklarni ishga solib. Mana urdimi? Bo'ldi, chetga qadam. Urdi. Mana shu yerda ulgurmadim. Yaqinlashib qoldi endi. Eronasyan. Oxirgacha ishni oxirgacha yetkazib qo'yish kerak Elnur. Chetga qadam. Mana yaxshi seriya. Bo'ldi. Bo'ldi chetga yo'q. Yana turib qoldi. Mana 3-chi raundga kelib Eronasyan biroz charchadi, to'xtadi. Foydalanamiz shundan. Foydalanamiz. Elnur ham albatta ko'p kuch yo'qotdi. Mana shu bog'liq holda, klinchda kurashib, mana bunday kerak bo'lmagan harakatlarni raqibni uslubiga moslashib charchadi Elnur. Juda ham murakkab jang bo'lyapti. Lekin imkon bor. Imkon bor mana shu murakkab jangni o'z foydasiga hal qilishga. Buning uchun 1.5 daqiqa yaxshilab ishlab berish kerak masofada. Bermayapti masofada ishlashga o'tar Eronasyan. Shunday bokschilar bor mana. Eronasyanning uslubidagi. Ular asosan mana shunga urg'u qaratishadi raqibga ochilish imkonini bermaslik, raqibga qo'llarini keng yoyish imkonini bermaslik. Bu uslub yomon deb aytmoqchi emasman, bu ham bir uslub. Lekin unga bo'ysunish kerak emas. Yana yaqin masofaga kirib qolyapti Elnur. Mana klinchdan turib urushni o'zlashtirgan o'ta. Elnurda bu narsa yo'q. Elnurda masofada ishlash bor. Ammo yaqinlashishga majbur. Qo'ymayapti bu. Eronasyan yaqinlashmasa qo'ymaydi. Nima bo'ldi? Elnur Abduraimov juda ham katta sinovni boshdan o'tkazyapti. 36 sekund Elnur yaxshilab ishlab ber mana shu 36 sekund. Yana yaqinlashyapti. Bu o'tar Eronasyan qonga belanib bo'lsa ham baribir to'xtamayapti. Hech to'xtamas ekan. O'n sekund Elnur Abduraimov. Nuqta qo'y yaxshilab. Tugadi jang. Judayam og'ir jang bo'ldi. Bu o'tar Eronasyan o'zi aralash uslublarga ham o'tib ketsa bo'larkan keyinchalik. Chunki yarim jang davomida boks tushdi, yarim jang davomida kurash tushdi. Elnurni ham bunga majbur etdi. Elnur bunaqangi bog'liq holda, zich holatda boks tushishga o'rganmagan. U toza klassik boks tarafdori. Agar masofada ishlashganda o'tardi imkon bo'lmasdi. Buni o'tar Eronasyan ham tushundi va mana shunday biroz kirroq uslubni tanladi. Lekin yana bir bor aytib o'taman, bu uchun ayblab bo'lmaydi. U mana shunday uslub orqali g'alabaga intildi. Endi kim g'olib chiqqanini hakamlarning ballari belgilab beradi. Biz esa hayajon bilan uni kutamiz. Mag'lubiyatga uchrayapti Elnur Abduraimov, afsuski
Lekin qarang, Otar Eranasyan Elnurga yaxshi gap aytdi. Maqtovli gap. Endi to'g'ri uni o'tmasligi mumkin bu narsa. Chunki Elnur Abduraimov o'z oldiga yuqori maqsadni qo'ygan edi. Afsus. Endi terma jamoamiz har bir vazn toifasida 10 ta bokschidan iborat. Buni juda ham yaxshi bilasiz va ba'zi toifalarda yo'qotishlar bo'ldi. Ammo haligacha terma jamoamiz delegatsiyasi eng katta delegatsiyaligicha qolmoqda menimcha.